Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani go'zal tog'li hudud sifatida ma'lum va mashhur. Ayniqsa, ulkamizga bahor kelishi bilan shaharliklar shu tomonga intilishadi. Erta bahordan kech kuzgacha hammani o'ziga chorlayveradi. Har bir qishlog'i va mahallasi o'zini ko'z-ko'z etib, go'zal tabiat manzaralarini namoyish qilaveradi. Oqsoq ota soyi bo'yidagi Qoramozor qishlog'i ham qadimiy tarixi va bugungi kuni bilan o'ziga xos. Avvalo Qoramozor nomi va bu nomning kelib chiqish tarixi bilan qiziqib, mahalliy aholini suhbatga jalb etdik. Qoramozor buvamiz endi bu ko'p yillik avliyo joyimiz. Ilgari odamlar otda yurmay, eshakda yurmay, yetala bo'tardi. Hurmat yuzasidan. Tarix biz bilgan va bilmagan dunyo. Bu juda ham sirli bo'lib, tarix haqida gapirganimizda ba'zan o'ylamagan narsalarga duchor kelishimiz mumkin. Biz yoshligimizdan shu qishloqda katta bo'lishimizga qaramasdan shu qishlog'imizdagi avliyo ota haqida turli rivoyatlarmi, hikoyatlarmi, og'izdan og'izga o'tgan shu manbalarni eshitganmiz. Endi shunga qaraganda bu avliyo ota bu qishlog'imizni faxri hisoblangan, juda ham kuchli inson bo'lgan ekan. Bu oddiy xalq fikri. Mahalliy aholi o'tmishi haqida oz bo'lsa-da bilib, bugungi kuni to'g'risida mulohaza yuritishga intiladi. Qishlog'imiz eskilikdan keyin qishloq. Hamma narsa yaxshi bo'ldi. Sharvoyga ham, dam olishga ham, suvlar ham serob. Obod mahallaga qo'shgan ekan mana yo'limizni qildi. Mana suvimizni olib kelyapti. Mana choyxona, do'xtirxona solib beryapti. O'zgarishlar yaxshi bo'ldi. Yildan yilga yaxshi bo'ldi-da. To'g'risi Qoramozor qishlog'i tarixi va shu nom bilan ataluvchi ziyoratgoh to'g'risida ilmiy asosga ega bo'lgan aniq fakt va manbalarga tayangan ma'lumotlar bilan qiziqqandik, yaxshi bir taklif bildirishdi. Shundan keyin asl kelib chiqishi Bo'stonliq tumanining Qoramozor qishlog'idan bo'lgan. Keyinchalik ulkashunos tadqiqotchi sifatida ilmiy izlanishlar olib borgan olim Faxriddin Ashrafxo'jayev tashabbusi bilan Qoramozor mahalla fuqarolar yig'ini tashkilotchiligi asosida Toshkentdan kelgan olimlar, mutaxassislar va shu hududda yashab faoliyat olib borayotgan tarixchi o'qituvchilar hamda Bo'stonliq tumanining yoshlar agentligida faoliyat olib borayotgan bir guruh faol yoshlardan iborat 10 kishilik ekspeditsiya jamoasi bilan birgalikda Qoramozor qishlog'idagi Said Mahmud Vali ziyoratgohi va qabri joylashgan maqbarani o'rganish uchun yo'lga chiqdik. Ziyoratgoh mahalla fuqarolar yig'ini idorasidan unchalik uzoq bo'lmasa-da, soy yoqalab Adirlik tomondagi tepalikda joylashgani uchun shu tomonga yurdik. Bu yerda qadimiy pastak kulba va keyingi davrda hashar yo'li bilan qurilgan ziyoratchilar uchun dam olish xonasi va peshayvon bo'lib, o'rtadagi yo'lak bo'ylab yursangiz, tepalikning orasidagi g'or ko'zga tashlanadi. Mozor degan bu ziyoratgoh degan arab tilida. Nega Qoramozor ota? Qoramozor bu tarixiy toponimik jihatdan shimol tomonni aytadi. Oq bo'lsa bu g'arb tomon bo'ladi. Ko'k bo'lsa janub tomonni aytadi. Va hokazo. Va shu tomonlardan avliyo otalar joylashgan joy bo'lsa, toponimik jihatdan shimoldagi ziyoratgoh degan ma'noni keltirib chiqaradi. Qadimda tarixiy rivoyatlarga ko'ra bu yerlarda Ahmad Yassaviyning avlodlari Qalliq ota va uning nevaralaridan Mahmud Vali ota umr guzaronlik qilib o'tganlar. Bu yerda kelishdan maqsad bu kishi islom dinini yo'lga qo'yish va keng yoyish. Qoramozor buva deyiladi mahalliy xalqda, lekin taxallislari Qorashayx bo'lsa, ismlari Said Mahmud Vali. Bu odam o'sha 9-chi asrlarda Ahmad Yassaviylardan keyin Qalliq otalar Hasan shahridan keyin yashab o'tganlar. Bu odamni otalarini marqatlari ham shu tepada, bu tog' tarafda xalq ularni Osoq ota deyiladi, Shamsiddin Vali ularni ismlari. Va ularni avlod avlodlari mana mana shu Osoq ota suv oqimini atroflarida. Endi asosiy bu yerda xalq o'sha yilqichilik bilan va dehqonchilik bilan shug'ullanadi. O'ziga to'q, bir so'zli, sar qaysarroq toni xalq. O'ta mehmondo'st.
Shu o'rinda kichik bir izoh. Suhbatdoshimiz Faxriddin ota Ashrof Xo'jayev ancha vaqt Amur Temur ekspeditsiyasi rahbari bo'lib ishlagan. Shu bois yurtimizdagi qadamjonlar va tarixiy obidalar, avliyo-yu ulamolar to'g'risida juda ko'p o'rgangan. Qoramozor ziyoratgohi va Qorashayx ota nomi bilan tanilgan Said Mahmud Vali hayoti va faoliyati to'g'risida ham tarixiy manbalarga tayanib ma'lumotlar to'plagan. Aslı kasbları özü yılqıcı bo'lganlar bular. Chorvador bo'lganlar. Uloqchi bo'lganlar bular, yani bizning urf odati bo'yicha. Keyin bu odam pahlavon bo'lganlar. Kuraylari yerga tegmagan. Endi umrlarining oxirgi paytlarida o'sha 19-20-larda mo'g'ullar bosirib kelgan bu yerga. Bu odamning izzat ikromi shunaqangi bo'lganki, hatto mo'g'ullar ham jur'at qilib, sarkardalar jur'at qilib odam oldiga kira olmagan. Şuna kadar izzetli adam bugün. Bu da 8'de meçit ve medresede bugün. İlim nihayette zor bugün ama nasıl taraflarının hemmesinin merkezi şu bugün. Kekin bu yer çareka da cahileşken. Eğer bu da doğru tağ tarafına getirilse, tağa varıp, talas divanıdan otup, evliyata cembülge getirilgen. Ya ki 10 tarafına kadar yürülse, 10 kar tağdan otup, farklı tarafına varken, ulug' yo'l bo'lgan. Shu bordi keldilar ham shundan bo'lgan. Endi arablarning birinchi yurishi bilasizlar Qutob ibn Muslim bilan 713-yili bo'lsa, ana undan keyin 757-yilda Isoq bob boshchiligida Abdujalil bob, Yuvosh bob, Hasan Vasli, Xo'ja Qahvonlar bilan birga islomlashtirish davri bo'ladi. Aynan shu islomlashtirish davridagi mana mashu biz turgan joy mana mashu g'or o'sha davrda masjidni o'rtagan. Shunaqa tabarruk yo'li bular. Keyinchalik rivojlangandan keyin bular chillaxonaga aylantirilgan. Chillaxona nima degani? Chilla bu 40 kun degani. Xona bu 40 kun o'tirib toat ibodat qiladigan, Allohning zikrini qiladigan, itoatini qiladigan, toatini qiladigan joy hisoblanadi. Bu yerda nimadan mashg'ul bo'ladi? Bu yerga faqat qotgan non va suv olib kiriladi. Va shu bilan umr guzaronlik davom etadi. Chillaxonaning o'ziga yarasha mavzu tomonlari bor. Unda o'tirish qonun qoidalari, maxsus kitoblari bor. Unga amal qilmagan odam u yerdan tirik chiqmaydi. Chillaxonada hamma o'tira olmaydi. Masalan, qadimga nazar tashlaydigan bo'lsak, tarixda shunday olimlar bo'lgan. Xalqdan tashqariga chiqib ibodat qiladi, ilm qiladi. Nafaqat taat ibodat, zikr tushadi, balki grammatik asarlar yozgan, tarixiy asarlar yozgan, fiqhiy asar yozgan allomalar ham bor. Bitta echkini olib chiqadi, sutini ichadi, o'zi sog'adi, o'zi yuvib taraydi, o'zi yeb-yemishini qaraydi. Mustaqil fikrlash uchun, mukammal fikrlash uchun kutubxonalarni olib kelib o'tiradi. Kitoblarni ochib o'tirib kitob yozadi. Masalan, Burxoniddin Marg'inoniy 12 yilda o'tirib Hidoya asarini yozgan. Hozirgi dunyoda musulmon kodeks hisoblanadigan Hidoya asarini 12 yil 4 tomli jildda yozgan. Chilla o'tirib yozgan. Bu chillani turib ko'p maqsadli bo'ladi, maqsadga ko'ra bo'ladi. Yilda 4 fasl bo'lsa, har birini o'ziga xos 40 kunlik davri bo'ladi. Masalan, yoz chillasi yozda kunni qizish darajalari yuqori nuqtasiga yetadi. Qishni chillasi esa qishni sovuq darajasi qahraton sovuq yuqori nuqtasiga yetadi. Bu boshqacha chilla, bu tabiat chillasi. Yaxshi narsalarga, muborak narsalar chillali bo'ladi. Farzand tug'ilsa ham chillali bo'ladi. Chillali paytlarida qazoqiyonlardan keyin ertalab subhdan bomdod namozidan oldin va keyin muhtasham ovozda tilovat qur'on eshitilib turar ekan. Endi tilovat qur'on shunaqangi kuchli ekanki, odamni ishini to'xtatib quloq solar ekan. Buvani oldiga shogirdlari ketdi degan gap bor ekan. Shogirdni ustiga bo'lgan e'tiqodi, diniyatga bo'lgan e'tiqodi, xalqiga bo'lgan e'tiqodi mujassamligi bu. Shundan keyin Mahmud Vali otamizni qorilar mozori qorilar tilva qiladigan mozor ki, lahchalarda yumshab ketganligi qori mozori o'rniga qora mozori degan.
Mana, Chillaxona bahonasida qoramozor so'zining kelib chiqish to'g'risida ham bilib oldik. Endi qora so'zining yuqorida suhbatdoshimiz Ziyovuddin Jo'rayev ta'kidlab o'tganidek, joylashuv o'rnini belgilashidan tashqari yana bir ma'nosi borki, bu aynan qoramozor otaga tegishli ekanini ta'kidlashadi. Endi qora degan so'zni turk ma'nosi bor. Qora degani bu qopqora odam emas. Qora degani bu pahlavon botir, yengilmas. Odamlarga mehr beradigan, kuchlik, e'tiqodan kuchlik, Allohga kuchlik, insonlarga bo'lgan munosabati kuchlik. Biz bir odamni oldiga borib, ishimiz tushsa, assalomu alaykum, men shu hoji buva sizni qora qilib keldim dedi, qarang. Sizni qora qilib keldim dedi. U odamdan olinadigan yordam bor, yordam beradi. Saxovatli inson. Bu odamni azizlagan dini olimlari ichida avliyolarning ichida valiyolarning ichida saxovati cheksiz odam bu keldi. Ana xalqimiz bu odamni har ham e'zozlaydi. Shu bilan birga ziyoratgohlar va bu yerda abadiy qo'nim topgan ulug' zotlar to'g'risida albatta afsona va rivoyatlar ham saqlanib qolgan. Tildan tilga o'tib bizgacha yetib kelgan hikoyatlar zaminida haqiqat uchqunlari seziladi. 5-6 farzandlari bo'lgan ularning. 5 bodam ota degan joy bor. 5 panja degan ota bor ularning. Nur ota degan, bek ota degan joylar bor ularning tog'larning tepasida. Ana shu odam shu yerda umri guzarlik qilib 120 yil yashab, xalqqa marhamatiga, xalq quvonchiga, xalqqa dardiga, xalqqa barcha narsalarga bu odam hamroh bo'lganlar, sherik bo'lganlar. Bu joyni aziz tutishligini yana ikkinchi boisi bor. Bu odamni atroflarida shogirdlari ko'p bo'lgan. Bu odam dars berganlar. O'sha fiqh ilmidan, arab ilmidan, ibodat ilmidan dars berganlar. Qoramozorning tarixi va Qorashayx otaning hayoti, faoliyati bilan tanishdik. Qorlar va u yerdagi siru sanoatlar esa bizga begona emas. Biroq ko'proq tog'li hududlar, qir adirlar yonbag'rida uchraydigan g'orlar o'z joylashuv o'rni va kelib chiqish tarixiga ko'ra bir-biridan farq qiladi va har doim odamlar e'tiborini tortib turadi. Xo'ja Mahmud Vali degan ziyoratgohni ichidagi g'or ichiga kirib boryapmiz. Ko'rib turib sal noqulayroq yo'llar, lekin bu yerda mana ataylab qilinganmi, toshlar ko'rinib turibdi. Go'yo bular xuddi ilinib turgandek tushib ketadigandek ko'rinadi. Lekin juda ham baqvat. Go'yo bu yerda sement bilan tekislab urib chiqqandek, lekin menimcha unaqa emas, chunki mana tuproqlar qo'lga ilinyapti. Balandligi ham odam bo'yi keladi. Mana o'rtalariga keladigan bo'lsak, hatto odam bo'yidan balandroq desak ham bo'ladi. Menimcha bu ham o'sha tariximizdan qolgan bir obida desak bo'ladi. Eng muhimi, hozir biz hamrohlarimiz, olimlar, mutaxassislar va mahalliy aholi bilan suhbatlashamiz va bu haqda to'liqroq bilib olishga harakat qilamiz. Bu ziyoratgoh maydoni hozirgi kunda bir 100 kvadratdan oshiq. Buning ustida qabr bor. Hozir biz qabristonning tagida turibmiz. Shunda tikka to'g'ri chiqsak, odamning qabri bor tepada. Yana zaxirada yeri bor. Juda ko'p odamlar ilgaridan qo'yilgan. Mana hozirgi biz chiqib kelgan ko'chamiz yuqori qarab 12 ta 13 ta rasta bozor bo'lgan ekan. Bu yog'i Qirg'iziston, bu yog'i vodiydan, mana Parkent, Zarkent, Toshkent tomonlardan karvonlar kelib katta bir bozor bo'lgan. Keyin o'z davrida bu Oqsoqota o'zanida 7 ta tilla koni bo'lgan. Xitoyliklar o'z davrida qo'l usuli bilan shu tilla konlarini qazib tilla olishganlar haqida bilamiz. Keyin gilamvozlar kelishgan, har xil tilla taqinchoqlar, zargarlar bu yerda qatnashgan. Undan tashqari mol bozorlari bo'lgan, poshsholar minadigan oq otlar yetishtirilgan, boyiga o'zimizni tariximizdagi qorabayir otlar yetishtirilgan. Biz turgan g'orimiz ham shu masjidlar qurilishidan oldin aholi tomonidan qo'lda qazib, hozir bu g'orimizni yarimi qolgan. Bundan kattaroq bo'lgan, bizga yetib kelgan ma'lumotga qaraganda 40 ta odam sig'ib shu yerda namoz amallarini bajarishgan ekan. Bugungi kunda xavfli emas, bu toshlar tabiiy. Yoshligimizda bir hozirgi maktabimiz qarshisida, jarlikda daryoning chekasida bir mashhur g'orda bir odam sig'adigan
bir tüynük bo'lardi. Cho'mil ishga borardik. Shu ichkari 10-15 metr kirib qo'rqib qochib chiqib ketardik. Shuni og'iz yopilib qoldi. O'sha yo'l narigi tomonga olib chiqqan degan gaplar bor. Xo'jakentdan chiqqan dedi. Endi uni men otam rahmatli aytgan edi. Shu odamlar pichon yoqish og'zini yopgan ekanda qayerdan chiqadi bu? Chiqmagan ekan, topisha olmagan ekan. Lekin mushukni paqircha boylashib tosh solib qo'yib yuborganda o'sha xo'jakentdan mushuk paydo bo'lgan ekan, boylangan mushuk. O'sha yerdan chiqqan ekan. Shunga qaraganda mana o'sha ota-bobolarimiz aytgan rivoyatlar to'g'ri keladi. Bu otamiz u tomonga qarab o'sha yer osti yo'llari bo'lgan dedi. Mana hozir men Gorkovimiz bilan Baxtiyorjon bilan gaplashdim. Men buni savatganda 2 yil oldin tuynik ochilibdi mana endi bir chillaxona chiqibdi yana og'zi ochilib. Hozir ko'rdik shuni. Mana hozir biz yaqindagina topildi deb aytilgan g'orni og'ziga keldik. Mana ichki ko'rinishi kattagina ekan. Biz o'ylagandan ko'ra ancha ulkanroq desak ham bo'ladi, chunki bunaqasiga 3 metr, bunaqasiga 5-6 metr keladi. Faqat menimcha bu yerga mutaxassislar kelib, o'rganishlar talab etiladi, chunki yaqin-yaqingacha mana shu yerda xuddi mana bunday tuproqlar bilan yopilgan bo'lgani uchun menimcha tepalik o'rni sifatida turgan. Demak, hali bu yerni o'rgansa tadqiqotchilar, olimlar yana ko'p yangiliklarga erishsa bo'ladi degan bir fikrni aytib o'tmoqchiman. Mana bu sariq turpog'imiz hozirgi kunda uy qurilishlariga ko'p ishlatamiz. Suvoq qilinadi, tomlarni lombos qilamiz, undan tashqari bundan xom g'ish quyamiz, shu g'ishlardan uy quramiz. Xuddi bir kliyga o'xshagan, qorishishini yaxshi qorilsa, buni tarkibiga somon aralashtirilsa, yozda salqin, qishda issiq uylar paydo bo'ladi. Bu suv olmagan, bu o'sha davrdagi kovlagan holati. Bu g'orri yarimigina qolgan. Endi buni qolishiga ham sabab aholi tomonidan hashar yo'li bilan bu g'orri tepa qismini shifr bilan yopildi. O'shandan keyin bu qismi saqlanib qoldi. Bu sariq tuproq deyapsiz-da, butun sizlarning qishloqingizda, mahallangizda shunaqa sariq tuproqdan iboratmi yoki mana shu joyni o'zida aynan shu sariq tuproq? Savol juda to'g'ri bo'ldi. Qoramozor mahalla fuqarolar yig'iniga 4 ta qishloq kiradi. Qoramozor qishlog'i, Chaqcham, G'ijol va Uchpoq qishloqlari. Qoramozor qishlog'ida mana shu sariq tuproq mana shu qirli joylarda bor. Aholi yashaydigan ekin ekib yetishtiradigan joylarda qora unumli tuproq. Aholi yashayotgan tomorqa yerlarda qora tuproq. Bu yerda hosil yaxshi bo'ladi, daraxt eksangiz yaxshi ko'karadi, meva yaxshi beradi. Bu joylarimiz sariq tuproq. Qurilishga juda yaxshi. Mana uzoqlardan bir ustalar kelib ishlashadi, bizani tuprog'imizni maqtashadi. Bundan tashqari mana Osoqota daryomiz vaqti-vaqti bilan hayqirib jalala bo'lgan paytda toshadi. Bu daryo hozir ko'rsangiz kichkinagina daryo, lekin bahor paytlarida, ser yomg'ir paytlarida juda toshchi toshga urib qarsillatib, kechasi uxlaganingizda toshlarni qarsillash eshitilib turadigan daryo. Rivoyatlarda keladi, Osoqota yaxshiyam men osoqman. Agar sog' bo'lganimda mana shu Chirchiq daryosiga quyilish joyida tog' bor, tog' orqasi Qozog'iston. Shu tog'i teshib o'tardim degan rivoyatlar bizgacha kelgan. Endi boyagi tepa qishlog'imizda qizil tuproqli joylar ham bor. Boyagi sement rangidagi, jigarrang rangidagi tuproqli joylarimiz ham bor. Undan tashqari yana qishloqning oxirigacha yo'l tugaguncha boradigan bo'lsak, qoyali toshli joyimiz bor. Shu yerdan maramir qazib oladigan konam bor. Metrolarga ham ishlatildi, chiroyli, rangli maramir. Endi qarang, o'sha davrlarda, demak, aynan bu yerdagi tuproq shu qurilish uchun yaxshi. Aynan shu yerdan kamlasak, asrlar o'sha yashaydi g'orimiz, yotchilxonamiz degan maqsad bilan tanlashganda joyini. Juda to'g'ri. Mana bizani endi hozir onalarimiz 80 yoshlardan oshib o'tib ketdilar. Onamiz ham aytardilar. Bizga qo'lda tandirga tuproq olib borardik. Mana bundan tashqari tuproq oladigan joylarimiz bor. O'sha g'ordan borib tuproq olib kelinglar, qopga solib, eshakka ortib uyimizga olib borardik. Bir 5-6 qop tuproqni
loy qilinardi. Bizga yosh bolaligimizda bizani olib chiqib shu loyni teptirardilar. Uning ichiga mayda shag'al tosh qo'shiladi issiqni saqlash uchun echkini yuni qo'shiladi. Shu biriktirilib turib qazilgan tandir shaklidagi shaklga boyagi loy bir 10 santimetr qalinlikda yopishtirilib qo'l bola tandirlar yasalgan. Non yopib shu nonlardan o'zimiz yeb katta bo'lamiz. Bu toza tuproq deb hisoblanadi. Keltirsak mubolag'a bo'lmasa kerak. Undan tashqari yana bu yerda chorvachilik ko'proq rivojlangan, yaxshi zotli otlarni yetishtirishadi. Undan tashqari Qo'qon xonligini ot yetishtirib beradigan joy bo'lgan. Hozirgi kunda ham men endi o'zim 55 ga keldik. Men o'zim ham ot toblab yurganmiz. Hozir endi O'zbekiston bo'yicha Qoramozori bilmaydigan otvoz yo'q. Otga mingan chag'andozi hammasidan Qoramozorning hammasi taniydi. Shu ot orqasidan taniyamiz. Chunki eng zo'r yaxshi otlarimiz chiqdi sirtga. Men o'zim 2013-yil ot sotdim Qashqadaryoga. Borgan kuni shu ko'pkarga chiqib yutuq oldi deb menga o'zi telefon qildi. Demoqchimanki, mendan ham yaxshi kuchli otvozlar ko'p. Hozir ham yaxshi otlar bor. Negaki o'sha paytlarda shu otalarimiz davrida, avliyo otalarimiz davrida bitta yaxshi otlar yetishtirilgan ekan. Chunki bu yerda otga yetarli giyohlar bor. Havo toza, suv bor. Undan tashqari bizda hamma ham notekis joy. Tekislik kam. Shuning uchun o'r qirga chiqqan ot yaxshi pishadi, tanasiga qon yaxshi yuguradi. Giyohli o'tlar ko'p, suv toza. Ana shuning uchun otlar yaxshi yetishib chiqadi deb o'ylayman. Boya agar aytdim yo'qmi ustozimiz Faxriddin Hojaga, buvalari shu ot yetishtirish bo'lim boshlig'i bo'lgan ekanlar. Shu yerda yashagan ekanlar, shu soyni boshida. Onalari vasiyatida shu o'g'lim shu buvaning chiroqini yoqqin degan ekan. Shu yerdan bir kichkina hovli qilib, hozir shu yerga kelib turadilar. Shu orqali mana tanishib, endi mana shu Qoramozor tarixini jamlab bir kelajak avlodga bir brashura qilib qoldirmoqchimiz. Bir kichkina kitob chaqilib, ertaga bu biz bilyapti endi uzoq yo'lo shu gaplari. Bizdan keyingilar umuman bilmay qolishi mumkin. Kim bizni aybdor bo'lib qolamiz. Endi mana shu maktabda 35 yildan beri ishlayman, maktab tarixchisiman. Tarix bitirganmiz. Endi o'zimiz soha bo'lgandan keyin shu ustozimiz bilan birga shu kitobni yaratmoqchimiz. Ustoz yordam beradilar, Xudo xolasa. Yaqin kunlarda shu Qoramozorimiz tarixini to'la to'kis bilganimizcha to'ldirib avlodlarga qoldiramiz degan niyatimiz bor. Ekspeditsiya a'zolari bu yerdagi g'or ichidan topilgan eksponatlar bilan tanishdi. Yog'ochdan yasalgan qozon sifat tog'ora, ro'zg'orda ishlatiladigan buyumlar xususida fikr mulohaza yuritib, ilmiy xulosa bildirishga harakat qilishdi. Shundan keyin yana yo'lga tushdik. Aslida g'or joylashgan tepalik va qabr ustiga qo'yilgan maqbara joylashgan qadamjo bir-biridan unchalik uzoq emas. Faqat maqbaraga kirish eshigi tepalikning narigi boshida, Parkentdan kelish yo'lida bo'lgani uchun ham Oqsoq ota soyiga quyiladigan buloq bo'ylab toshloq yo'l orqali yurib boriladi. Haz safardan kelayotganlarda bir daraxtzorga kiradilar. O'sha ko'ynilarida mana shu daraxtdan olib ketish bir niyat qilganlar. O'sha joydagi bir odamdan mo'chabdan so'raganlarda, "Bolam, bu Allohning daraxti bo'lsa, buni men ekmaganman. Bu qatrong'i daraxti. O'g'lim, xolaga zincha bundan olgin. Ota deydilar. Men faqat bitta so'radim. Qoyanini men ololmayman. Bir tub bo'lsa bo'ladi. Men qalbimda bor ekanman buni" deganlar. Ana shu bilan olib kelib ekkanlarda bu Allohning mehrini qarang. Bu yerda bir tub ekilgan daraxtdan millionta daraxt ko'rib chiqdi. Daraxtlar shunaqa o'sibdiki, bir-biriga uyqashlashib ketgan. Bir-biriga yaqinlashib ketgan. Mana shu bizni orqa tarafimizda turgan daraxt qarang, 24 ta daraxt turibdi. Maqbara atrofida butun qabriston bo'ylab, hatto narigi tomondagi tog' ustida ham minglab qatrang'i daraxti o'sib yotibdiki, beixtiyor hayratingiz oshadi. Mo'jizani qarang, bular suvsiz ko'karyapti. Atrofda mevali daraxtlarni ham boshqa daraxtlarni o'zi bilan birga ko'paytiribdi.
Yani, yani bu yan bir mucize. Ben olup kessem, ona yine bana yan tarafımda, on tarafımda dafn edildi diye geldi. Karay. Yani bu, bunaka muhteşem narsa hemen cahide yok. Bunaka muhteşem narsa, fakat Allah'ını yerleken adamın kalbini soradı. Bana hazır, içkereki yanınızı kurduk. Bu, ahli ayarlarını, mumini ananı, sayılığa anamızı, bunu kitlerde kurtarttırdılar. Yaşla bağır, birbirine menge bağır diyen adamla bağır. Bana bunu uğurdak böyle aladı. Aytmoqchi, bugungi ziyoratchi ekspeditsiya a'zolari orasida yoshlar ham bo'lib, ular o'z fikr mulohazalarini shunday ifodalashdi. Tarixni bugun biz tiriltirishga muvaffaq bo'ldik va tumanimiz yoshlariga, viloyatimiz, respublikamiz yoshlariga tarixni mukammal o'rganib, ya'ni avliyolar tarixi, diniy tarix va siyosiy, ijtimoiy tarixni mukammal o'rganib, xuddi shunday bir mukammal shaxslarga o'xshagan bir ijtimoiy tabaqani yaratib berishga harakat qilishimizni tushunib oldik biz yoshlar. Bo'stonli hududda 20 mingtadan ortiq qadamjolar mavjud bo'lib, endi shu qadamjolarni keyingi yillar davomida, mana bugun bitta qadamjoni o'rgangan bo'lsak, keyingi kunlar davomida ko'ngilliklar bilan boshqa hududlarni ham o'rganib, tumanimiz nomidan viloyatimiz, respublikamizga bir ajoyib tarzda bir kitob shaklida sovg'a qilish niyatimiz bor. Said Mahmud Vali haqida ozmi ko'pmi o'rganib bilishga harakat qildik. Hali oldinda rejalar, maqsadlar, amalga oshiriladigan vazifalar ko'p. Bu haqda risola chop etish niyati bilan ish boshlanganini eshitdik. Ta'mirlash, obodonlashtirish, bunyodkorlik natijasida ichki turizm rivojiga hissa qo'shish to'g'risidagi orzulari ham ijobiy samara berishiga asos bor. Bu zaminning betakror va beqiyos manzarasi shundan dalolat beradi. Bu kişi ma'rifat tarqatgan paytlarda Mo'g'ul sarkardalari yoppasiga islomni qabul qilganlari tarixiy manbalardan ma'lum. Masalan, bu kişi borib da'vat qilgan paytlarda Mo'g'ul sarkardalaridan 70 ming otliq qurolli askarlar islom dinini qabul qilganligi haqida ma'lumotlar tarixda saqlanib qolgan. Demak, bu kişi har qanday jangovar shaxslarni, har qanday qahr-g'azabga to'la insonlarni iymon, e'tiqodga, insofga, adolatga chorlay oladigan bir ilohiy qudratga ega tasavvuf ulamosi hisoblanadi. Bu kishini tarbiyalagan shogirdlari ham keyinchalik tevarak atroflarda, Osiyo mamlakatlari, mintaqalarida tarqalib, o'sha mo'g'ullarning bosqinini ta'sirini kuchsizlantirish uchun ularni orasida targ'ibot ishlarini olib borish natijasida Mo'g'ul askarlari, Mo'g'ullar islomni qabul qildi va islomni qabul qilish asnosida ular mahalliy musulmon aholini qiynash, qon to'kish ishlaridan qo'l tiydilar va natijada islomni qabul qilgan musulmon Mo'g'ullar jamoasi paydo bo'ldi va mahalliy aholi tarkibiga singib ketishdi va hozirgacha ularning avlodlari yashab qolgan hududlar ham mavjud hozirgi kunda. Demak, Said Mahmud Valiyning xizmatlari islom to'g'ri talqin qilish va to'g'ri targ'ib qilish orqali insonparvarlik, vatanparvarlik hislarini uyg'otgan. Qoramozor mahalla fuqarolar yig'ini bilan hamkorlikda boshlangan ijodiy safarimiz hali oxiriga yetgani yo'q. Borar manzillarimiz va o'rganadigan maskanlarimiz oldinda. Demak, keyingi ko'rsatuvlargacha sizu bizga sog'lik va omonlik hamroh bo'lsin. Yurtimizni esa bayramona ko'rinishlar, tinchlik va osoyishtalik hech qachon tark etmasin deya yo'lga tushamiz.